Covid bilan hastalangan bemorlar shifokorlar muolajasi tufayli ahvollari yaxshilanayotganligini e'tirof etishmoqda. Mamlakatimizda Covid infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash, ushbu infeksiya tarqalishining oldini olish borasida tezkor va qat'iy choralar ko'rilmoqda. Bunda tibbiyot xodimlarining fidoiligi alohida ahamiyatga ega. Jumladan virusologiya ilmiy tekshirish instituti direktori, tibbiyot fanlari doktori professor Erkin Isakovich Musabayev rahbarligidagi tajribali jamoa COVID infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolashda alohida faollik ko'rsatmoqda. Ular Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalari asosida ilg'or mamlakatlar tajribasidan kelib chiqib, xalqaro standartlar bo'yicha tezkor va sifatli davolash muolajalarini olib borishmoqda. Ushbu jarayonda tibbiyot xodimlari birdamlikda bor mahorati va tajribasini ishga solgan holda mehnat qilishmoqda. Oilasi, yaqinlari xalqimiz uchun ishda qolib, COVID infeksiyasini mag'lub etish harakatida. Shu bilan birga shirin muomalasi va daldasi bilan ham bemorlarga ruhiy madad bo'lishmoqda. Biz video muloqot orqali virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasida davolanayotgan bemorning ahvoli, fikr-mulohazalari bilan qiziqdik. Bemorlar shifokorlarning juda mas'uliyat bilan to'g'ri davolash muolajalarini olib borishayotganini e'tirof etishib, kun sayin ahvollari yaxshilab borayotganini bildirishmoqda. Prezidentga murojaat. Murojaatimni bugun hal eting, iltimos. Karantin paytida shaharga kirib chiqish taqiqlangani sababli otam har 2 kunda olishi shart bo'lgan gemodializsiz qoldi. Otam og'irlar, o'lib qolishi mumkin. O'zbekiston prezidentiga murojaat qilgan Hazoratlik Farruh Toshkent va viloyat markazlarining kirib chiqish uchun yopib qo'yilgani, o'z otasi kabi surunkali kasallikdan aziyat chekayotganlar hayotini xavf ostiga qoldirganini aytadi. Haftasiga bir necha marta Hazoratning Karvay qishlog'idan Urgan shahridagi kasalxonaga gemodializ muolajasi uchun borishi shart bo'lgan otasi Farruhning aytishicha, hafta so'ngida karantin tufayli yo'ldan qaytarilgan. Bunday muolaja hayot masalasi bo'lgan bemorlar karantin paytida nima qilsin, ularga yordam bering. Gemodializ qonni zaharli moddalardan tozalash muolajasi va u asosan o'tkir va surunkali buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekuvchilarga muttasil qo'llaniladi. Bunday muolajaning o'z vaqtida ko'rsatilmasligi o'limga olib kelishi mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2018-yil 13-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi aholisiga nefrologiya va gemodializ yordami ko'rsatish samaradorligini oshirish va chora-tadbirlari to'g'risida maxsus qaror chiqargan va gemodializ yordamida muhtoj bo'lgan bemorlarga to'liq tibbiy xizmat ko'rsatishga to'sqinlik qilayotgan muammolarga zudlik bilan yechim topishi buyurilgan. Yo'lda militsiyalar o'tirmayapti ular. Şunun için bana bir çare görüşlerini sorak kalın. Ya balinsada yat kızın da bu adamı. Tutuğu karantin tamam bulunca sana. Bir çare görünler şuna. Sizlerden sorak kalın iltimas edin. Atamın şu az ahvalı ağır. Diyalize düşüp bilmin kaydık geldi. Subota günü düşkene diyalize. Bugün düşüşü gerekirdi düşüp bilmin kaydık geldi. Şimdi şu üçüncü gün seride günü düşüşü gerek. Lekin ungacha chidab bo'lmaydi. Shuning uchun bir chora bugun iloji bo'lsa bugun 30 mart kuni sizlardan murojaat etib turibman. Bugun chora ko'rishlaringiz so'rab qolaman. Bo'lmasa keyingi ish bo'lmasin. Sizlardan iltimos etib so'rab qolaman shunga bir chora ko'rishlaringiz. Men Hazoratlik viloyati Karvay qishlog'indanman. Otamad Adinayev Azat. Sizlardan so'rab shu Urganch bolnitsasidan so'rasangizlar özü həftədə 3 mərtə gəlib dializə düşədən alların onlarda ruh atı boladı. Sizlərdən sonra qalaman, balinisa yatırasılaman, ya bulunmasa başqa çara görəsiləmi, ötük qaytışı üçün bir ruhsat bərəsiləmi, 5-6 maşına barıb ötük qaytıb bu müdüzü yaman qaladı. Lazıb olsa bir maşın ötük qaytısam boladı, ya bulunmasa balinisa dəyət qızışıdan sonra qalaman. Prezident COVID pandemiyasi davrida aholiga imtiyozlar beradigan farmonni imzolaydi. Bugun davlatimiz rahbariga O'zbekiston Respublikasi prezidentining COVID pandemiyasi davrida aholini iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni loyihasi yuzasidan axborot berildi. Bu haqda davlat rahbarining matbuot xizmati xabar berdi. Loyiha davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan ishlab chiqilgan bo'lib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 19 martdagi 5969-son COVID pandemiyasi va global inqiroz holatining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonining mantiqiy davomi hisoblanadi.
Hujjat pandemiyaning mamlakatimiz iqtisodiyoti va aholi turmush darajasiga salbiy ta'sirini yumshatishga qaratilgan navbatdagi imtiyozlar, preferensiyalar va boshqa muhim chora-tadbirlarni nazarda tutadi. Prezidentimizning farmon loyihasiga yolg'iz qariyalar, nogironligi bo'lgan shaxslar va kam ta'minlangan oilalar ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, oziq-ovqat va dori-darmon mahsulotlarini ko'paytirish va narxlarni oshishiga yo'l qo'ymaslik, tadbirkorlik subyektlarining aylanma mablag'lari kamayib ketishining oldini olish, ularga qo'shimcha soliq imtiyozlari taqdim etish kabi bir qator aniq choralarni kiritish zarurligi haqida mas'ullarga topshiriq berildi. Farmon loyihasini takomillashtirish bo'yicha ishlar davom ettirilmoqda. Covid'ga qarshi vaksina topilsa, u O'zbekistonga qanchalik tez yetib keladi? AOK huzuridagi shtabda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Sanitariya-epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov ishtirokida brifing o'tkazildi. Unda inspeksiya boshlig'i Covid'ga qarshi vaksina topilsa, kasallanganlarning qanchasi tuzalishi va u chet mamlakatlarda yaratilgan taqdirda qanchalik tez O'zbekistonga yetib kelishi to'g'risidagi savolga javob berdi. Vaksina davolash vositasi emas. Vaksinatsiya profilaktika maqsadida amalga oshiriladi. Mabodo vaksina ishlab chiqarilib, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ushbu vaksinani samarali deb topib, keng jamoatchilikni emlash kalendari yoki epidemiya ko'rsatmaga asosan emlash lozim deb topilsa, shunga qarab keyingi taktika belgilanadi, dedi Nurmat Otabekov. Ayni vaqtgacha O'zbekistonda COVID infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 4 taga oshib 149 nafarni tashkil etmoqda. Ushbu infeksiya 2 nafar andijonlik, 1 nafar farg'onalik va 1 nafar toshkentlik fuqarolarda aniqlandi, deyiladi sog'liqni saqlash xabarida. Ma'lumot uchun bugungacha Toshkent shahri, Toshkent viloyati, Farg'ona, Namangan, Andijon, Buxoro, Xorazm va Qashqadaryo viloyatlarida COVID bemorlari aniqlangan. O'zbekiston bo'ylab ishga marhamat monomarkazlari tashkil etiladi. O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda uning tizim tashkilotlari faoliyatini tashkil etish to'g'risida prezident qarori qabul qilindi. Bu haqda bugun 30 mart kuni Adliya vazirligi ma'lum qildi. Qarorga muvofiq kambag'al va ishsiz aholini, ayniqsa xotin-qizlarni va yoshlarni tadbirkorlikka keng jalb qilish, mehnat faolligini oshirish va kasb-hunarga o'qitishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risida qaror loyihasi ishlab chiqiladi, deyiladi vazirlik xabarida. Ta'kidlanishicha, kambag'al, ishsiz fuqarolarni kasb-hunarga va tadbirkorlikka o'qitish mahalla, tuman va hudud markazlari darajasida mahallada kasb-hunar o'qitish maskanlari, tuman kasb-hunarga o'qitish maskanlari, hudud ishga marhamat monomarkazlari mexanizmi asosida amalga oshiriladi. Loyihaga ko'ra, 2020 yil 1 iyulga qadar bir hududda kamida bittadan eng yaxshi kasbga tayyorlash dasturi bo'yicha nodavlat tashkiloti o'rtasida tanlov o'tkazish, tanlov g'oliblariga o'z ishini tashkil qilish uchun grant ajratiladi. Bundan tashqari, 2020 yil 1 oktyabrga qadar har bir hududda kamida bittadan ishga marhamat monomarkazlari yoki kasb-hunarga tayyorlash markazlari tashkil etiladi. Shuningdek, 2020 yil 1 iyunga qadar Rossiya Federatsiyasining O'zbekiston mehnat migrantlari eng ko'p faoliyat yuritayotgan hududlarini aniqlab, dastlabki bosqichda kamida 5 shaharda migrantlarni kasbga o'qitish va rus tilini o'rgatish rejalashtirilgan. Koreyalik ekspert COVID-ni davolash uchun O'zbekistonga keldi. O'zbekistonda COVID infeksiyasiga qarshi kurashishni yanada kuchaytirish maqsadida Koreya Respublikasining Koryo universiteti professori Soy Chi-jae-uk xalqaro eksperti taklif etildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar bermoqda. Dunyoda kechayotgan pandemiya xuruj qilayotgan ayni paytda yurtimiz Sog'liqni saqlash vazirligi bugun va ertaga qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan maslahat olish, hamkorlikda ishni tashkil qilish hamda dunyo va Koreya Respublikasi tajribasi bilan mamlakatimizda qo'llanilayotgan COVID-ga qarshi kurashish bo'yicha bugungi metodologiyani uyg'unlashtirish maqsadida xalqaro mutaxassis Koreya Respublikasining Koryo universiteti professori Soy Chi-jae-uk xalqaro ekspert sifatida mamlakatimizga taklif etildi, deyiladi sog'liqni saqlash xabarida. Koryo universiteti professori Koryo tibbiyot assotsiatsiyasi ilmiy tekshirish qo'mitasi raisi. Ushbu assotsiatsiyaning COVID-ga qarshi kurashish bo'yicha shtabi yetakchi maslahatchisi Soy Chi-jae-uk bugundan boshlab O'zbekistonda Sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari bilan hamkorlikda o'z faoliyatini boshladi. Ushbu xalqaro ekspert bilan hamkorlikda, shuningdek, COVID infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni samarali davolash va ularning xastalikdan tezroq forig' bo'lishlari uchun yuqori tibbiy texnologiyalardan unumli foydalanishni yanada kuchaytirishga ham alohida e'tibor qaratish ko'zda tutilgan.